Sirdoshimning dadalari Oltiboy bobo bugungi oqshomimizga to'yboshchilik qildilar. Bitta duo qilsalar, Oltiboy bobo. Insonlar, Rahim, mana shu insonni o'g'li bo'lganidan faxrlan. Guldiroz qarsak chalamizda. Rahim mening do'stim, yaqin oshnam, sirdoshim. Aka, yaxshi o'g'il tarbiyalabsiz, boshingiz omon bo'lsin. Ismoil, sani ham dadang kelinka, sizni ham otangiz quvonursin. Mana shunaqa farzandlar bor. Ilohim, boshinglar omon bo'lsin, davlatinglar boyitsin. Endi Ismoil, nasib bo'lsa, o'g'linglar yoki qizinglar bo'lsa, chaqirasizlar, ha? Kelin chaqirasizlarmi? Biz kelamiz, xizmatinglarni qilamiz. Bitta guldiroz qarsak chalinglar, yalla to'ylarda xizmat qilaylik. Omadingiz bersin. Ismoil, sizni yaxshi ko'ramiz. Kamtar yigit, qo'li qamchi ko'ksida. Aka, qaysi to'yda bo'lsa, "Aka, assalomu alaykum" deydi. Man hali kuyovni ko'rmaykan inonmadim-da, Ismoilni to'yimikan bugun deb. Hech inonmadim. Ismoil, san to'yingga mandan bitta osh, kelin ikkovingizga yangang bitta osh damlaydi. Borasizlar, xudo xohlasa, maylimi? Guldiroz qarsak chalg'amiz, boshinglar omon bo'lsin. Bitta duo qilib qo'ying, aka. Hurmatli to'yga kelgan aziz mehmonlar, ukalar, akalar, opa-singillar, qilgan xizmatlaringiz uchun, hurmat qilib kelgan shu yoshlarni hammalaringizga rahmat. Mana bugun Allohim sizlarni qo'llasin, o'lib o'singlar, hamma bolalarning bilan qo'llasin. Ilohim, amin. Qul Qur'oni bo'lsin, alham yo'ldoshi bo'lsin, Xudo yori bo'lsin, topqani to'yga ketsin, unib o'ssin, umidvor aralar qo'llasin. Kelgusi turmushlarda nima niyatlar qilganimizda niyatlar yetsin. Allohim shularning o'sganiga, yelim shularning o'sgani hamisha begona bersin. Amin. Yakilla Rabbana atina fid dunya hasana oxirati hasanatan. Amin. Allohu akbar. Qarsak chalamiz, Oltiboy bobo. Akajon, sizga rahmat. Братишка. Sog' bo'ling, aka. Oltiboy bobo nima обещать qildilar, bilasizlarmi? Shu Rahim to'yini qilganda, Turkmanistonga borganingda, Ko'ytan tog'iga borganingda mandan bitta tamtirlama dedilar, bitta qarsak chalinglar. Boshingiz omon bo'lsin, do'stim yeganasi. Rahim do'stim uchun, kuyov jo'ralar uchun Jaylon, ko'nglim olmani, sevgim olmani, Jaylon, qani ketdi? Ceylan, ko'nglim olmani, sevgim olmani, Ceylan. Dillarim mani, dillarim mani, vayron, canıma aylan. Hey, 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 hey. Varmadı kastım cana, varmadı kastım cana. Aşkına düştüm, öldüm, kıydım ya. Gözler ottan yana, gözler ottan yana. Şahide sen Allah'tan ana. Ceylan, gönlüm olmadı, sevgim olmadı Ceylan. Dillerim bana, dillerim bana hayran. Canıma hayran. Yüzüme yağmur damar, yüzüme yağmur damar. Yolumda gitsem sabrım sabrım tamam. Kıydım ana, kıydım kıydım ana. Derdime derman gel gel bana bana. Ceylan, gönlüm olmadı, sevgim olmadı Ceylan. Dillerim bana, dillerim bana hayran. Canıma hayran. Rashid do'stimga bitta guldiroz qarsak chalinglar. Rashid, bormisan? Rashid, bitta o'rningdan turdi. Mana shu Rashid bugun qo'y so'ydi bizlarga. Taqdirlama ham yaxshi o'tganinglar to'yni. Guldiroz qarsak chalamiz, Rashidchik. Спасибо, братишка. Endi yor-yorlar sadolar ostida kechamiz vaqt poyoniga yetib keldi. Kelin kuyovimizni baxt to'ylariga uzatib qo'yamiz. G'ayri g'ayri. To'ylar bo'lsin, to'ylar to'y bo'lsin deymiz. G'ayra g'ayra.